Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men Termiz davlat muhandislik va agrotexnologiyalar universiteti qurilish va irrigatsiya fakulteti bino va inshootlar qurilishi kafedrasi katta o'qituvchisi Husanova Malohat Mingnorovnaman. Hozir sizlarga men bu video darsimda binolarning issiqlik ta'minoti mavzusida yoritib beraman. Bu mavzuni yoritishda quyidagi punktlar bo'yicha to'xtalib o'taman. Ya'ni energetika samarador binolarni loyihalashtirish va qurish, issiqlikni saqlash, issiqlik yo'qotishni kamaytirish va issiqlik ta'minoti tizimlarining samaradorligini oshirish. Xo'p, birinchi punkt bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, issiqlik holati va xonalarda insonlar uchun komfort sharoit yaratish. Bu ma'lumki, binoning xonalarini tashqi muhit ta'siridan tashqari devorlar va tom yopmalar muhofaza qilib turadi. Bu esa xona ichidagi umumiy muhitni talab qilingan me'yoriy darajada ushlab turishga va mikroiqlim sharoitini yaratishga imkon beradi. Bino xonalarda barcha iqlimiy sharoitlar insonning normal faoliyati uchun yaratiladi. Yilning to'rt faslida ham bino xonalarida me'yoriy mikroiqlim sharoitini yaratish uchun muhandislik tizimlari xizmat qiladi. Binoning issiqlik rejimi deb quriladigan binoning barcha muhandislik, me'morchilik va sanitariya gigiyenik talablari asosida tashqi va ichki muhitning ta'sirini e'tiborga olgan holda me'yoriy olgan holda bino xonalarida me'yoriy talab etilgan issiqlik holatini vujudga keltirishga aytiladi. Hisobiy sharoitlarni ta'minlanganligi va xonaning issiqlik balansi, ya'ni xonadagi hisobiy issiqlik sharoitlari uning vazifasiga va sanitariya gigiyena talablariga ko'ra qabul qilinadi. Ko'pgina turar joy va jamoat binolari uchun ushbu sharoitlar bir-biriga o'xshash bo'ladi. Sanoat va ishlab chiqarish bir nechta guruh binolarni ajratib olish mumkinligi, ularda har taxminan bir xil sharoitlarni tayinlanadi. Ya'ni shifoxona, tug'ruqxona, bolalar bog'chasi, qat'iy texnologik rejim talabi, sexlarga o'xshash binolarda hisobiy sharoitlar bilan ta'minlanganlik darajasi yuqori bo'lishi kerak. Ya'ni ulardagi berilgan parametrlar yilning qaysi davriga to'g'ri kelishidan qat'iy nazar ta'minlanganligi shartdir. Umumiy maqsadli binolar uchun turar joy, yotoqxona, muzeylar, zallar, o'sha kitobxonalar, kitob saqlash xonalari va hokazolar hisobiy ichki sharoitlardan qisqa muddat oralig'ida o'zgarish mumkindir. Energetika samarador binolarni loyihalashtirish va qurish, binolarni qishda isitish va yozgi davrda sovutish katta miqdorda issiqlik va elektr energiyasini sarflaydi. Dizaynlash, qurish va kapital ta'mirlash bosqichlarida murakkab yechimlar majmuidan foydalanish ko'p qavatli va ko'p qavatli bo'lmagan binolarni uzoq muddatda foydalanish jarayonida 10 marta passiv uylar kabi binolarda umumiy energiya sarfini kamaytirishga imkon beradi. Ya'ni me'moriy yechim deraza, oynalari, balkonlari, eshiklarini o'rnatishda optimallashtirilgan nuqtai nazaridan dunyoning yon tomonlariga nisbatan binoning energetik jihatdan oqilona yo'naltirilganligi qish oylarida binoning boshqa binosini sezilarli darajada ko'mishini oldini olish uchun binoni o'zi bir-biridan yetarlicha masofada joylashgan bo'lishi kerakdir. Ya'ni yakka tartibdagi uylarning janubiy darchalari ko'chada yoki hovliga chiqib ketadi. Shuning uchun yaqin atrofdagi uylar tomidan yuqori qavatlardagi derazalar uchun qo'llanilmaydi. Ular to'g'ridan to'g'ri qo'shni joylarga qaramaydi. Issiqlikni saqlash, issiqlikni yo'qotishni kamaytirish, binolarning qurish va modernizatsiya qilishda izolyatsion materiallardan foydalanish, shaharlarning markaziy qismida 130, 300 millimetr izolyatsiya issiqlikning samarali, ya'ni 60-50% tejash imkonini beradi. Past emissiya tanlangan oynadan foydalanib, issiqlik tejamkor oyna konstruksiyalarini o'rnatish issiqlikning 10-20 foizini imkon beradi, ya'ni tejashini. Binoga kiraverishda. Temir beton o'rnatish va izolyatsiyalangan kirish va balkon eshiklaridan foydalanish, ya'ni rekuperativ havosini issiqlik bilan tiklanishini o'rnatish issiqlikning 20-30% tejash imkonini beradi. Yuqori tezlikda havo issiqlik pardalari sovuq havoning teshiklari orqali isitiladigan xonadonlarga kirishini oldini olish uchun ishlatiladi. Issiqlik ta'minoti tizimlarining samaradorligini oshirish. Issiqlik ta'minoti tizimida samaradorlikni oshirish bo'yicha tadbirlar quyidagi optimallashtirish sohalariga kiradi. Manba, ya'ni o'z ehtiyojlari uchun sarflangan xarajatlarni kamaytirish hisobiga issiqlik manbalarining samaradorligini oshirish, ya'ni kondensatsiya qozonlari, ya'ni pirolizatsiya, bu organik moddalarni, masalan, yog'och, ko'mir, plastmassa, neft qoldiqlari, ya'ni kislorodsiz yoki kislorod yetishmaydigan sharoitda qizdirish orqali parchalanish jarayonini qozonlar va issiqlik nasoslari kabi zamonaviy issiqlik ishlab chiqaruvchi asbob uskunalarning foydalanish, ya'ni asbob uskunalardan foydalanishdir. Issiqlik energiyasining hisobiga oluvchi qurilmalardan foydalanish. Issiqlik tarmoqlari haqida atrof muhitga issiqlik yo'qotishni kamaytirish, issiqlik tarmoqlarining gidravlik rejimlarini optimallashtirish, zamonaviy issiqlik izolyatsiyalash materiallaridan foydalanish, issiqlik tarmoqlarini tashqi qismini o'rnatish uchun alikabon qoplamalardan foydalanish, tizimdagi suvning quvurlardan chiqarib yuborilishi va ruxsat etilmagan oqimni kamaytirish zarurdir. Iste'molchilardan tashqi qoplama tuzilmalari orqali issiqlik yo'qotishni kamaytirish, ikkinchi darajali energiya manbalaridan foydalanish, yo'nalishlarni yo'qotish uchun issiqlik asbob uskunalarini mahalliy tartibga solishdan foydalanishdir. Ya'ni bunda issiqlik uchun issiqlik iste'mol qilinadigan binolarni ko'chirish, shu bilan birga binodagi havo parametrlarini saqlash va ichki issiqlik chiqarish va yuqori issiqlik izolyatsiya parametrlari tufayli yuz berishi kerak. Issiq energiyasini hisobga oluvchi qurilmalardan foydalanish ish soatlari mobaynida bino ichidagi havo haroratini kamaytirish demakdir. Suvni tejash parametrlariga o'tadigan bo'lsak, biz suv sarfini hisoblagichlarni o'rnatishda, ya'ni faqat suvdan foydalanish albatta kerak bo'lganda suvni to'kib tashlashning intensivligini tanlab olgan drenaj sochiqlarni o'rnatish, bundan tashqari esa avtomatik suv oqimini regulyatorlarini o'rnatish, kran uchun 61 ming regulyator aeratorlar va dush uchun 101 ming regulyatorlar, yomg'ir suvlarini yig'ish va ulardan foydalanish yo'llarini ko'rishimiz kerak suvni tejash bo'yicha. Bundan tashqari issiqlik o'tkazgichlarni binoda joylashtirish. Biz binolarda issiqlik o'tkazgichlarni quyidagi tipda joylashtirsak, issiqlik quvurlari ochiq yoki yopiq holda o'rnatiladi. Issiqlik uzatuvchi quvurlarning ochiq holatda o'rnatilishi eng arzon va sodda hisoblanadi. Texnologik, gigiyenik yoki arxitektorli rejalovchi talablari bo'yicha quvur o'tkazilishi berkitilgan bo'lishi mumkin. Magistrallarni texnik xonalarga chordoq, yerto'la va hokazo ko'chiriladi. Ya'ni bundan tashqari esa armatura yoki ajratilgan birikmalar joylashgan yerda luklar o'rnatiladi. Umuman olganda po'lat quvurlarning montaji ham yengil ishlardan emas. Po'lat quvurlarni biriktirish uchun odatda rezbali maxsus detallar qo'llaniladi. Ruhlangan po'lat quvurlarini payvandlash mumkin emas, chunki payvand jarayonida ruhli qoplama kuyib ketib, birlashtirish qismi tizimidagi eng ta'sirchan joyga aylanib qoladi. Isitish tizimlarida quyidagi turdagi po'lat quvurlardan foydalanadi. Bular suv gaz o'tkazuvchi qora ruhlanmagan payvandlangan quvurlar. Bu quvurlar po'lat lesni qayirib, so'ngra chokni payvandlash yordamida tayyorlanadi. Tayyorlanish usuli bo'yicha bu quvurlar chokli deb ham ataladi. Elektr payvandlovchi chokli quvurlar choksiz yaxlit quvurlarga ham bo'linadi. Bundan tashqari esa polimer quvurlarimiz ham mavjuddir. Polimer quvurlarimiz plastik quvurlar ishlab chiqarilishi va ishlatilishi o'tgan asrning 50-yillardan bir vaqtda Yevropa mamlakatlarida, AQSh va Yaponiyada boshlanadi. Yangi materialning metallga nisbatan o'ziga xos xususiyatlari kuzatiladi. Polimer o'zining kimyoviy tuzilishi bo'yicha yog'och va jun kabi tabiiy yuqori Molekulyar moddalarga yaqin organik moddalardir. Polimerlarning afzalliklari quyidagilardir. Bular esa katta bo'lmagan zichlik, buning natijasida kichik vazn, ya'ni elastiklik, berilgan formani qabul qilib, uni eslab qolish xususiyati, mustahkamligi bilan ajralib turadi. Bundan tashqari estetikligi bilan ham bo'yoq bilan oson birikishadi. Polimer quvurlarning boshqa kamchiliklari qiziganda mustahkamligi pasayishi, yonuvchanligi, uzunlik bo'yicha kengayishi, koeffitsiyenti katta. Isitish tizimining quvurlari uchun faqat issiqlikka bardoshli polimerlardan foydalanadi. Biz o'sha mavzumizdan kelib chiqib, quyidagi xulosaga kelishimiz mumkindir. Isitish tizimidagi quvurlar uchun faqat issiqlikka bardoshli polimerlardan foydalanadi. Ular qiziganda yumshoq holatga o'tadi, sovugach qattiqlashadi. Bularga polietilen, polipropilen va vinilxlorid trubli betonlar ham misol bo'la oladi. E'tiboringiz uchun rahmat.